Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida vaqt informatsion dasturi. Dastlab xabarlar haqida qisqacha. Dasturimizda innovatsiya va istiqbol. 30-iyun mamlakatimizda yoshlar kuni. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari ham o'rin olgan. Innovatsion o'zgarishlarning aksariyat qismi hayotimizga sanoat tovarlari bilan kirib keladi va turmush tarzimizni yaxshilashga, yengillashtirishga qaratilgan. Misol uchun chang yig'uvchi xaltasi bo'lmagan chang yutgichlar. Bu ajoyib kashfiyot uy bekalarimiz tomonidan munosib baholanishi shubhasiz. Raqamli fotoapparat, videokamera va yana shunga o'xshash ko'plab tovarlar ortida ham shunday innovatsion yangiliklar turadi. Jahon tajribasiga ko'ra innovatsiyalarning beshigi universitetlardir. Har qanday rivojlangan mamlakatda investitsion g'oyalar va yangiliklar uchun asosiy mablag' oliy ta'lim muassasalariga ajratilar ekan. Masalan, Harvard va Columbia universitetlari aynan shunday dargohlar sirasiga kiradi. Xo'sh, bunga sabab nima? Tahlil qilamiz. Birinchidan, ilm, fan, intellektual mulk rivoji uchun sarf etilgan kapital har qanday tabiiy boyliklardan ko'proq foyda keltirishi iqtisodiyotda o'z isbotini topgan bo'lsa, ikkinchi sabab, bugungi kunga kelib ayrim holatlarda startaplar ki innovatsion yangiliklarni kashf etishdan ko'ra ularni umumiy ehtiyojga aylantirish, ya'ni jamiyat a'zolari orasida tatbiq etishning qiyinligidadir. Aynan shunday muammoli vaziyatlarda innovatsiyaning sinalgan usuli qo'l kelishi shubhasiz. So'nggi yilda mamlakatimizda ham startaplarni yanada rivojlantirish, yangilikka tashna, ixtirochi bilimdon yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida katta ishlar amalga oshirilmoqda. Masalan, o'tgan yili davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Innovatsion rivojlanish vazirligining tashkil etilishidan maqsad ham aynan shunday edi. Innovatsion muhitni jonlantirish, yangicha g'oyalar va startaplarning iqtisodiy huquqiy asosini mustahkamlash. Vazirlik tomonidan qisqa davr ichida qilingan ishlarda ham aynan shunday ezgu maqsadlarga urg'u berilmoqda. Vazirligimiz oldiga qo'yilgan eng katta vazifa ham mana shu industriyaga asoslangan iqtisodiy rivojlanishni ilm, fanga, innovatsiyaga bag'ishlangan iqtisodiy rivojlanishga o'tkazish va bunda har bir sohaga innovatsiyalarni jalb qilish talab qilinadi va vazirligimizni bunda olib qaraganda faoliyati har bir sohaga yo'naltirilgan innovatsiyalarni o'zining ichiga qamrab oladi. Bugungi bozor iqtisodiyoti sharoitida har qanday ishning boshlanmasida moliyaviy asos bo'lmasa, qilayotgan ishning samarasi ham ko'ngildagidek bo'lmaydi. Bu oddiy aksioma. Ayniqsa biror yangilik qilaman, zamonaviy texnika yarataman deganda kimdir sizni qo'llab-quvvatlamasa qiyin. Vazirlik o'zining harakatlar strategiyasida aynan shu jihatlarga ham alohida e'tibor qaratmoqda. Innovatsiyalar o'zi universitetlar oliy ta'lim tizimidagi muassasalarda yaratiladi. Shu yoshlar yaratadi. O'sha o'quv jarayonlarida bir katta-katta innovatsiya kashfiyotlarga qo'l uriladi-da. Lekin buni rag'batlantirib borish, buni moliyalashtirib borish, keyingi etaplarga olib chiqish uchun albatta faqat davlatni o'zi bir boshqaruvchi bo'lib qolish kerak emas. Shuning uchun mana butun viloyatlarda, hududlarda innovatsiya markazlarini tashkil qilish topshirig'ini berdilar. Bu ham nima degani? Juda ham ko'p talantlar, juda ham ko'p g'oyalar hududlarda odamlar orasida yuribdi. Demak, o'sha innovatsiya markazlarini tashkil qilyapmizki, o'sha bir maydoncha shaklida hududlarda har bir g'oyasi bor odam bilan suhbatlashib, bu g'oyalar ikki xil bo'lishi mumkin. O'sha tadbirkorlarga qo'l keladigan g'oyalar, bir tadbirkorga bersangiz, shuni oxiriga yetkazadigan, ikkinchisi davlat miqyosidagi juda ham katta g'oyalar. Shu g'oyalarni birinchi yig'olish bizning markazlarimizni asosiy vazifamiz bo'ladi. Sarmoyani olish qanaqa yo'llari bor? Birinchisi, masalan, oddiy kredit olish. Kredit olishda dunyoda o'sha ko'rsatkichlardan bittasi ease of getting credit, ya'ni kredit olishni osonligi. Bu ko'rsatkich bo'yicha ham 93 o'rinda ekanmiz, albatta ancha qilinish kerak bo'lgan ishlar bor. Bundan tashqari, hozirgi innovatorlarda faqatgina bitta shu yo'l qoladi. Lekin dunyoning rivojlangan davlatlarida yana boshqa yo'llar bor. Ya'ni keyingisi fond bozori orqali. Fond bozorining rivojlanish darajasi bo'yicha hali ancha qilinish kerak bo'lgan ishlar bor. Undan keyingisi, ya'ni endi boshlangan loyiha egalari bu boshqa yo'nalishlar bor, ya'ni venture finansirni, venture capital deydi. Venture capital bozorining qanchalik rivojlanganligi hali bu borada ancha qo'shimcha imtiyozlar berilgan bo'lishiga qaramasdan, lekin bozorda unaqa katta venture capital kompaniyalari ko'rinayotgani yo'q, chunki bu bo'yicha ham hali ishlanish kerak. Agarda siz g'oyangiz bo'lsa, g'oyangizni uni startup ko'rishda amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, siz bankdan kredit ola olmaysiz, chunki mana student oddiy, yangi g'oyasi bor.
bankdan kredit olish uchun albatta uni orqasida bankska obezpechenie bo'lishi kerak. Ya'ni 120% obezpechenie bo'lishi kerak. Lekin u student uni orqasida ishlasa, unda g'oya bor, unda harakat bor. Innovatsiya bu iqtisodiy o'sish, demakki ijtimoiy farovonlik va jamiyat rivoji garovidir. Bu yo'nalishda O'zbekistonimizda qilinayotgan ishlar haqida 2018 yil 30-iyun kuni soat 18:00 da telekanalimizda efirga uzatiladigan teletahlil ko'rsatuvida tanishishingiz mumkin. Xabaringiz bor, 30-iyun mamlakatimizda yoshlar kuni deb e'lon qilingan. Shu munosabat bilan poytaxtimizda turli madaniy, ma'rifiy, ko'ngilochar tadbirlar o'tkazilmoqda. Muxbirlarimiz ana shunday tadbirlardan xabar qiladi. 30-iyun mamlakatimizda yoshlar kuni deya e'lon qilingan. Shu sana munosabati bilan Toshkent kimyo texnologiyalari institutida tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda yoshlar uchun kitob ko'rgazmasi, shuningdek oliy o'quv yurti talabalari tomonidan yil davomida qo'lga kiritilgan yutuqlar sarhisobi bo'yicha ko'rgazma tashkil etildi. Ma'naviy va ma'rifiy tadbirimizda yoshlarga qaratilgan siyosatlarni yoritish, hozirgi dolzarb muammolarni olib chiqish, bu haqidagi fikrlarni aniq, tiniq, tiran holatda talabalarga yetkazib berish holatlari ko'rsatilmoqda. Bu asosda olingan taassurotlari albatta keng davrada suhbatlashib muhokama etildi. Yoshlar xalqimiz davlatimizning bebaho boyligi. Ular uchun barcha shart-sharoit yaratilgan, imkoniyatlar eshigi keng ochilgan. Mamlakatimizda yoshlarning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasida mustahkam tashkiliy va huquqiy baza yaratilgan. Xususan o'tgan yillar davomida asosiy qonunimiz va kodekslardan tashqari yoshlar siyosatiga oid 20 dan ortiq qonun, 100 ga yaqin farmon va qaror qabul qilindi. O'zbekiston yoshlarning huquq va erkin lekinlarni ta'minlashga qaratilgan 30 dan ortiq xalqaro huquqiy hujjatni ratifikatsiya qildi. Tadbir yakunida faol va tashabbuskor talaba yoshlar faxriy yorliq, diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Yoshlar xalqimiz, davlatimiz boyligi. Bundan ro'parosa bir yil avval davlatimiz rahbari tomonidan aynan 30-iyun sanasi yoshlar kuni deb belgilanishi taklif etilgan edi. Aynan shu munosabat bilan bugun respublikamizning barcha hududlarida turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri poytaxtimizda joylashgan 103 sonli maktab internatida tashkil etildi. Jismoniy yoki psixik rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatida bo'lib o'tgan ushbu tadbir vatanparvar tashkiloti tomonidan o'tkazildi. Bolajonlarimizni yoz faslini ko'ngil o'tkazishi uchun, yana ham maroqli dam olishlari uchun juda ham bir ajoyib tadbir bo'ldi. Yangi o'quv yiliga ajoyib taassurotlar bilan qaytishlariga bunday tadbirlar albatta bizni imkoniyat cheklangan bolalarimizga katta ham yordam beradi. Bayram dasturida ko'zmunchoq raqs dastasining raqslari namoyish etildi va bolajonlar tomonidan kuylangan qo'shiqlar yangradi. Shuningdek, sporting karting turlari va o'q otish qurollari bo'yicha ko'rgazmalar namoyishi bo'lib o'tdi. Tadbir yakunida bolalarga turli sovg'alar tarqatildi. Bu kabi tadbirlarning ayni yozgi ta'tilda o'tkazilishi bolalarga o'zgacha ko'tarinki kayfiyat baxshida etadi. Toshkent shahar prokuraturasi organlari tomonidan nogironligi bo'lgan va imkoniyati cheklangan bolalarga tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatilishida qonunchilikka rioya qilinishi ustidan samarali nazorat o'rnatilgan. Prokuror nazoratini olib borishda tekshirishlarning sifati va samaradorligini oshirish, qonun buzilishlarini bartaraf etilishini ta'minlash hamda jismoniy va yuridik shaxslarning buzilgan huquqlarini tiklashga doimiy e'tibor qaratilmoqda. 2018-2019 o'quv yiliga qadar poytaxtimizdagi rivojlanishida nuqsoni va nogironligi bo'lgan bolalarga mo'ljallangan 16 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarida homiylar yordamida ta'mirlash ishlari amalga oshirilishi belgilangan. Ularda mavjud bolalarga zarur sharoitlar yaratish, ijtimoiy huquqlarini ta'minlash maqsadida olib borilayotgan ishlar prokuratura xodimlari tomonidan nazorat qilindi. Hozirda ushbu obyektlarda qurilish-montaj ishlari olib borilmoqda. Masalan, Mirzo Ulug'bek tumanidagi imkoniyati cheklangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan 101-105 sonli maxsus maktab-internatlarining oshxonasi va yotoqxonalarini ta'mirlash va rekonstruksiya qilish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Sergeli tumanidagi 33 sonli, Yashnobod tumanidagi 52 sonli ixtisoslashtirilgan maxsus maktab internatlarini 2018-2019 o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari jadal sur'atlarda davom ettirilmoqda. Yevropa Ittifoqining 28 davlat rahbarlari va hukumat raislari migratsion inqiroz bo'yicha kelishuvga erishdi. Avvalroq Germaniya kansleri Angela Merkel Yevropa Ittifoqi taqdirini uning migratsiya tomonidan qo'yilayotgan chaqiriqlarga javob berish imkoniyati hal qilinishi haqida aytgandi. Uning so'zlariga ko'ra, migrantlar soni qisqarib borgani sari 2015 yilga qadar amalda bo'lgan avvalgi migratsion qoidalar qaytariladi.
Eron prezidenti Hasan Ruhoniy mamlakatda iqtisodiy muammolar tufayli iste'foga chiqish istagi yo'qligini bildirdi. U o'z nutqida iqtisodiy masalalarga to'xtalib, ishsizlik bilan bog'liq muammolarga e'tibor qaratdi. Shuningdek, hukumat ichki bozordagi vaziyatni tartibga solish uchun ko'proq sa'y-harakatlarni amalga oshirishi kerakligini aytdi. Eron yetakchisi biz butun dunyoga buyukligimiz, erkimiz, mustaqilligimiz, demokratiyamiz, respublika tuzumimiz, dinimiz va madaniyatimizga sodiq holda muammo va qiyinchiliklarni yengib o'ta olishimizni ko'rsatishimiz lozim deya ta'kidladi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Toshkent shahar kengashi tomonidan donolik va tashabbuskorlik siyosiy yetakchilik mezoni shiori ostida 21 asr ayoli respublika ko'rik-tanlovining Toshkent shahar bosqichi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining hududiy va mahalliy kengashlarida faoliyat yuritayotgan 20 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlar ishtirokidagi mazkur ko'rik-tanlov 2009-yildan buyon an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinmoqda. Ko'rik tanlovimiz 3 bosqichdan iborat bo'lib, birinchi bosqich bu tuman kengashlarida bo'lib o'tdi. Hozirda tuman kengashlaridan g'olib bo'lgan qizlarimiz mana bugun shahar kengashida ishtirok etmoqdalar. Ko'rik tanlov shartlariga muvofiq ishtirokchilar joylarda xotin-qizlar muammolarini o'rganishdi. Tadbir davomida esa mazkur muammolarni hal etish yuzasidan o'z taklif va taqdimotlarini namoyish etishdi. Tadbir so'ngida g'olib va sovrindorlarga faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. San'atkorlar ijrosidagi dilbar kuy-qo'shiqlar tadbirga o'zgacha fayz kiritdi. Mamlakatimiz ichki bozorini davlat ro'yxatidan o'tmagan sifatsiz dori vositalari va tibbiy buyumlardan himoyalash va ularni sotilishini oldini olish maqsadida mutasaddi tashkilotlar tomonidan bir qator ishlar qilinmoqda. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Toshkent viloyat boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlangan lavha shu haqda. Yurtimizda dori vositalari va tibbiy buyumlarni tartibga solish, aholi uchun maqbul narxlarda yetkazib berish borasida ishlar davom etib, keng qamrovli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu ma'noda respublikamizning barcha hududlarida tashkil etilayotgan ijtimoiy dorixonalar soha yo'nalishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Respublika bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Toshkent viloyati boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari tomonidan joylarga chiqilib, dorixona xodimlariga aholining arzon va sifatli dori-darmonga bo'lgan talabini qondirish, shuningdek ijtimoiy ahamiyatga ega dori vositalari va tibbiy buyumlar ro'yxatiga kiruvchi dori vositalarini cheklangan narxlarda sotilishi yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Dori vositalar va tibbiy buyumlarning arzonligi va erkin muomalasini ta'minlashga qaratilgan normativ huquqiy hujjatlar haqida ma'lumotlar berilmoqda. Biz dorixonamiz ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan dorixona bo'lganligi uchun aholiga asosan arzon sifatli dorilar yetkazib beryapmiz va ta'minlashga harakat qilib mana shu kerakli dorilarni olib kelib beryapmiz. Departament xodimlari kelib, sun'iy narx-navo oshib ketmasligi haqida tushuntirishlar olib borishadi. Farmatsevtika faoliyatiga oid yangi qabul qilingan hujjat nizomlar haqida departament xodimlari kelib ma'lumot berishib, birgalikda maslahatish qilinadi. Tuman tibbiyot birlashmalari qoshidagi oilaviy poliklinikalar va qishloq vrachlik punktlarida ijtimoiy dorixonalar tashkil etilib, shaxslarning ayrim toifalarini dori vositalari bilan imtiyozli asosda ta'minlash choralari ko'rilmoqda. O'z navbatida aholi bu kabi qulayliklardan mamnun. Angren shahrimizda ijtimoiy dorixonalar ochilganidan biz xursandmiz. Biz qariyalarga, kasallarga bepul dori-darmonlar tarqatilyapti. Oldinlari dori qidirib, Angren shahridan topilmay, Toshkentgacha o'sha qidirib, dori axtarib kelgan vaqtlarimiz ham bo'lardi. Sarsongarchiliklar yo'qoldi, o'sha qidirgan dorimiz vaqtida topildi. Endilikda dori-darmon vositalari va tibbiyot buyumlarini ulgurji va chakana sotish bo'yicha qat'iy narx o'rnatildi. Bu ro'yxatdan aholi uchun eng zarur hisoblanadigan dorilar va tibbiyot buyumlari joy olgan. Bu dori-darmonlarning har biri dorixonada bo'lishi va belgilangan narxlarda sotilishi esa aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilishini ta'minlashda asos bo'lib xizmat qilmoqda. Poytaxtimizning Chilonzor tumanida joylashgan Milliy stadioni hududida sinov tariqasida ilk marotaba avtotovush va dizayn musobaqasi o'tkazildi. Hozir shu haqda. Tadbirga kelgan ishqibozlar o'z avtomobillariga o'rnatilgan tovush kuchaytirgichlar, salon dizaynining ko'rkamligini namoyish qilishdi. Mamlakatimizda ishlab chiqarilgan Captiva, Cobalt, Matiz va turli rusumdagi tuning qilingan avtomobillar yig'ilganlarda katta qiziqish uyg'otdi. Ishtirokchilarning ta'kidlashicha, avvallari bu musobaqa norasmiy tarzda turli hududlarda o'tkazib kelingan. Xususan 2017-yil Qozog'istonda o'tkazilgan shunday musobaqada ham yurtimiz Dilshod G'oyipov ham qatnashib, sovrinli o'rinni qo'lga kiritgan.
müsabaka bütün dünya boyunca o'tadi. Bize de bu narsa bo'lmagan. Endi birinchi marta bo'yapti. Bir oy oldin men o'zim Qozog'istonga borib, Chimkent shahrida avto tovush i avto dizayn musobaqasi bo'ldi. Sovrinli 2-chi o'rinni olib keldim. O'zimizda ham shu narsani uyushtirish maqsadida tashkillashtirdik shu narsani. Musobaqada o'rinli tovush o'lchagichi bor o'zini. O'sha tovush o'lchagichi orqali yoqib o'zini audio sistemasini deymiz, yoqib en maksimal tovushga qo'yganda o'shatda detsibelni ko'rsatadi. Tadbirni o'tkazishdan maqsad avto ishqibozlarni bir joyga jamlagan holda uni ommalashtirishdan iborat. Tadbir so'ngida hay'at a'zolari tomonidan eng yaxshi tuning egalari aniqlandi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Voqea hodisalar tafsilotini biz bilan Vaqt axborot dasturida kuzatib boring. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.